Aynı damda biz Qo'qon shahridagi Hazreti Abbos Jami Masjidida turibmiz. Bugün bizni masjidlarimiz loyihasida Hazreti Abbos Jami Masjidi. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bizda azon o'zida shunaqangi bir loyiha borki, masjidlarimizga loyiha bor. Bu loyihada butun respublikamizda har birta masjidning tarixi haqida, uni qurilish haqida, sig'imi haqida bir batafsil ma'lumot berib boramiz. Bugun bir yaxshi niyat bilan sizni Hazrat Abbos jami masjidiga tashrif buyurdik. Mana shu masjid haqida, tarix haqida, qurilish haqida, sig'imlar haqida bizga bir ma'lumot bersangiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma obad. Masjidimiz müstakilliğden bir yıl oldin, 90-cı yılı kurulgan. İlgari kichikroq bo'lgan, mahalla masjidi bo'lgan. Cami bo'lmagan. Men o'zi 90-cı yılda bitta Said Abdulaziz al-Bag'dodiy cami masjidi imom xatib edim. Odam ko'payib ketib, yo'l yoqasida bo'lgan uchun sig'may qoldi jamoat. Yo'l harakatiga xalaqit berib qolganimizdan keyin hukumatimiz, dini idora hammalari kelib ko'rishib, bu masjid maydoni yo'ldan chekkadaligini ko'rib, mana shunga ko'chishimizni ixtiyor qilishgan. O'shanda 90-chi yili birinchi g'ish qo'yilgan betga. Bu g'ishda viloyatimizning sobiq birinchi qozi domlalari Abdurahmon qori buvamiz qo'yib berganlar. Hozirgi viloyatimizning qozilarini dadalari. O'g'illari kelib ochib berdi. Mana 30 yil o'tib dadalarining orqasidan o'g'illari kelib bino bitganda ochib berib ketdilar. Shunda hashar bilan bo'lgan bu masjid aslida. Keyin yana bu yerda ham odam ko'payib ketib, xonaqa torlik qilib olib, bir yil muqaddam hamma yoqni buzib, tekislab, maydon 30 sotik umumiy maydon. Masjidimizni boshqatdan yangi qilib mana bu binoni qurdik. 40 metrga 20 to'r ichkari. Xonaqani o'zi, xonaqani ichini o'zi ustunsiz qildik. Ko'proq odam sig'sin degan maqsadda hozir kirib ko'rasizlar, xudo xolasa. Shahrimizdagi eng go'zal, eng chiroyli, hamma xursand bo'ladigan masjid bo'lib qoldi. Endi domla masjidni nomiga to'xtalib o'tsangiz. Ha, masjidni nomini o'sha xudo rahmat qilsin. Birinchi qozimiz Abdurahmon hoji domla Hazrati Abbos deb nomlaganlar. Payg'ambarimiz alayhisalomda Abbos ibn Abdul Muttalib ismli amakilari bo'lgan. O'sha kishini nomlariga qo'yilgan masjidimiz. U kishi payg'ambarimizni eng yaqin amakilari ham yosh jihatdan bir-birlariga yaqin bo'lgani uchun Makka hayotida doim payg'ambarimizni qo'llab-quvvatlagan ulug' sahoba bo'ladilar. Shu buni endi masjid ichki xonaqasini ko'rsak maylimi? Marhamat deyman. Hozir biz ko'rib turibmizki, men ko'rgan masjidlarning ichida sutunsiz masjid deb shuni ko'rib turib, shunaqa katta zamonaviy. Mana bu masjidni qurilishda g'oyasi kimdan chiqqan edi, shunaqa katta qurish? Qurilishda g'oyasi homiylar keldi. Kelib domla masjid xonaqa torlik qilib qolyapti, yomg'irda qolyapmiz. Shuni kattaroq qilsak xonaqani, yonida bo'sh joylar ham bor edi-da. Keyin men rozilik qilib berdim. Keyin 3-ta proyekt qilib kelishdi. O'shadan bittasi mana shu bo'lgan ekan. Menga shu yoqdi, ustunsiz ekan. Ham zamonaviy, ham joy ham nima deydi, tejam bo'lib, jamoat ko'p sig'adi, ustun kam bo'lsa deb shuni tanladik. Shu loyiha bo'yicha qilindi. Endi ichki ishlar xonaqa o'zi? Ha, bu 40 metrga 24 metr.
Hozir o'rtacha 1.5 ming odam sig'yapti. Undan tashqari mana bu tashqarini ham hamma yoqda shiypon qilib, tunika tom qilib, hududda hammasini o'radik. Bir tomchi yomg'ir tushmaydigan bo'ldi. Umumiy sig'im nechta kishini o'z qamrab oladi? Uni sig'imi ham 1.5 ming oladi. Umumiy hamma qavmimiz 3 ming odam sig'adi jumada. Bu xonaqa qizitish qanaqa bo'lyapti? Hozir ko'rdik xonaqa. Isitishmi? Istiqbol qilganmiz. Tagidan istadi. Istiqbol bu temirlarda Rossiyadan homiylar olib kelishdi. O'zlari bilishadi, baxvatdim shuni qo'yishdi. Ustalarimizga ham rahmat. Bir yil tinimsiz ishlashdi quruvchilar. Nihoyatda shahrimiz ko'rki bo'lib qoldi, masjidimiz chiroyli, go'zal. Endi ular tahoratxonasi necha kishiga mo'ljallangan? Tahoratxonasi 36 ta bo'lsa kerak. Adashmasam 36 kishi, 36 kishi kirib tahorat olish mumkin. Ha, qilishi mumkin. Kichik-kichik kitobxonalar, kitob o'qiydigan joylar ham bormi? Kitob o'qiydigan joylar mana shu burchaklarda mana kitobxona qilib qo'ydik. Namozga vaqtliq chiqqanlar 1 soat, yarim soat shu yerda o'qishadi. Bag'da mehmonxona ham bor alohida. Xohlaganlar ko'pchilik omobatda o'qiyapti. Endi domla mahalladan shu yosh oilalar yosh yigitlar kelib maslahatlar olib turishadimi sizga oila bo'yicha, tarbiyalar bo'yicha? Kunda kun ora kelishadi. Ba'zan arazilashib qolganlar keladi, ba'zan og'zidan so'z chiqib ketib qolganlar keladi. Nasihat qilib, yangilash kerak bo'lsa nikohlar yangilaymiz. Keyin namozga ham Xudoga shukr. Mana 5-6 yildan beri yoshlar ko'paydi masjidimizda. Ancha diniy holatimiz yaxshi bo'lib hamma kirib chiqyapti. Biroq bir narsa degan yo'q. Maktab o'quvchilari ham maktabdan bo'sh vaqtlarida namozlarga kelib qatnashyapti. Har kuni iftondan keyin 5-10 minut suhbatimiz bor, ma'ruza. Ma'naviy odamlarga oziqa tarqatyapmiz. Hamma xursand. Boshqa mahallalardan ham kelib o'sha yerda namoz o'qib turishibdi. Bu yaqin o'rtada yana masjidlar bormi? Masjidga yaqin o'rtada? Bu yaqin o'rtada endi masjidlarimiz eng yaqin masjidimiz Shayxon mahalla bor. Taxminan 1 chaqirim, 1 kilometr bor. 11 ta masjidimiz bor Qo'qonda jami. Aralari shu 1 kilometr, undan uzoqroq shunaqa. Hammasining o'zini qavmi bor. Hammasining o'zini qavmi bor. Endi shular ichida hozir bizi qavm ko'paydi. Sharoit yaxshilanganigami va boshqa sabablarmi? Qavmimiz juda ko'p. Mana bu ikkinchi qavatlarga ham namozxonalarga joy qilganmiz. Toratxonalar tepasini ham joy qilindi. Odam ko'proq chiqsin, ko'chada qolmasin deb shu yildi, lekin baribir ko'chaga ham chiqadi juma kunlari. Endi domla, mana Xudo xolasa roza yaqinlashib kelyapti. Bunda tarovih namozlariga qayerdan qorilar olib kelasiz? Yoki Qo'qonda o'zida qorilar bormi? Masjidimizning o'zida ikkita qori bor. Ustoz shogirdlar har yili shu ikkovlari o'tadi. Ara-arada yosh qorilarimiz ham imkon beramiz, o'tib o'zlarini sinab olishadi. Tajribali qilib ustozlar oldida o'tkazib olishyapti. Xatimimiz ham juda chiroyli bo'ladi. Juda jamoat katta. Qo'qonliklar juda muxlis, xatmi Qur'onga boshidan oxirigacha tinglab turishadi. Endi ular masjidda qanaqadir ko'zi ojizlar, nogironlar ham kelib turishadimi? Bor, bir Hayotjon degan ukamiz bor, 1 kilometrdan haligi nogironlar aravachasida kelib namoz o'qiydi. Mashakka aravachasi bilan olib kirib joy qilib beramiz. Alloh xolo. Jumaga kelsa ham, 5 vaqtga kelsa ham, xuftonga har kuni kelib suhbat eshitib ketadi. Juda ixlosli bola. Biz gapira olmaydi-yu, lekin tushuntiradi fikrini. Juda muxlis. Ko'zlari ojizlar ham kelib qolishadi har zamon. Hammalariga qo'limizdan kelgancha endi kelganga shukursiz deymiz. Savol so'rasa javob beramiz. Ba'zan ehson kerak bo'lsa, masjiddan orttirganimizdan ehson ham qilinadi. Hayitlarda, boshqa vaqtlarda ba'zi bir hali kam ta'minlanganlar yordam so'rab kelib qolsa, qo'limizdan kelgancha ularga ham yordam qilamiz. Mana hozir ilm talab bo'lib turgan talib ilmlarga qanaqa bir maslahatlar berasiz? Talibi ilmlarga avvalo tavsiyamiz shuki, betahorat Qur'onni ushamasinlar. Qur'onni hurmatini joyiga qo'yib, iloji bo'lsa shu kuniga talibi ilmda bir pora Qur'on o'qisalar, har kuni bir oyda xatm bo'lar ekan.
bir yılda 12 marta hatim bo'ladi. Bu adamda dilini açadı, özümüzde kalbini açıp, yani hem ilimge ikhlasını aşırıdık onlarsa. Şunu tavsiye edilemen, daima pak, taharat bilen yürüyüşlerini, kiyen kubra vahlarını, televizyon bas, telefon bas, şu kitabı bağışlasalar, o da halese, geleceğe de yakşı alımlar buladı. Biz özümüz hazır geçe şu, vazifemiz var, duramız o şahane. Tecrübede sinirgen derseniz tavsiye edelim. Tecrübede sinirgen günlüğe şu bir para Kur'an okuladı. Hiç mümkün de 2 saat, 3 saat kitap bilen meşgulat buladı. Yaşı adam sekin sekin osup bar uğradı. Esası yardım hamiler, deyken halkam harap durmadı. Üstelerine tam kubirerdi bir kişi, bir o koy soyadı. Şu üstelerimizi yemek, içmek işlerini özümüz kıldık. Cemaatçilik esası da kıldık. Cemaatçilik esası da, maçlımızda. Cümlelerde pülçerde, şunlardan ki adamlar nöbeti bilen bugün ben tam kıbere dedi. Bu şeyler, üstelere mahallelerindeki koşnilerimiz ciddi çiroylu, yani bu ayetler yazdırdık çiroylu kılıp. Yani hem çiroylu, yakşı ciddi, ama kursan. Cenaze okuşken bağdan şarayı tıkıp uygemiz onu eşikten. Ya buradan çıksa böyle. Şimdi çıkamız. Tabut ağla duradı. Cemaat yok duradı. Duradı, perdeni açıladı. Okula uğradı. Yağın karşı değil mi? Koçaya çıkışmıyor. Yok yok. İlacı barışı adam da yangırda kalmasın. Yakşımdan taşkarıya hem yok biktirgen.